Arab tilida jumla degani gap degani. Shundoq qaraysiz, agar fe'l bilan boshlansa, u jumlai fe'liya deyiladi. Va agar gap fe'l bilan boshlansa, bu fe'l degani ish harakat degan ma'noni beradi. Fe'lga doimo bajaruvchini qidiramiz. Ish harakatni bajaruvchisi kim? Yoki nima? Nima ham bo'lishi mumkin. Masalan, soat jiringladi desa, nima jiringladi? İş harakatni bajaruvchisi soat bo'laveradi. Va undan keyin maf'ul bihini qidiramiz. Ya'ni iş harakat kimni ustiga tushgan? Mahmud shoxni kesdi desa, nimani, kimni, nimani, gohida kimga, nimaga so'roqlarga javob bo'lsa, maf'ul bih bo'lib nasb o'qilardi. Masalan, harakat bilan ifodalasak ham bo'laveradi. Deylik, mozi fe'li kelsa, fathaga mabni bo'ladi. Fa'ili zammali bo'ladi. Maf'ul bihisi fathali bo'ladi. Dipam, mana qo'ysak bo'laveradi. Agar mozi bo'lsa-da, muzori bo'ladigan bo'lsa, fe'l demak, zammali bo'ladi. Agar boshqa o'zgartiruvchi omil kelmasa. Ana endi ikkinchi ism bilan boshlanib qolsa, bunda jumla-i ismiya deyiladi va bu ismni biz mubtado deb ataymiz. Gapni egasi. O'zi mubtado degan so'z ham ibtidodan olinib, hali boshlab beruvchi degani. Ana unga keyin xabar qidiramiz. Agar ism bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerda ham demak biza mana bunaqa shartli ravishda belgi qo'yishimiz mumkin. Mubtado ham xabar ham zammali o'qiladi, raf o'qiladi deb eslab qolamiz. Bu birinchi tushunchalar berilyapti. Endi ba'zan shu jumla emas, balki harfi jar bilan boshlanib qolishi mumkin gap. Yoki zarfi zamon yoki zarfi makon bilan, zarf bilan boshlanib qolishi mumkin. Bunda harfi jarga majrur qidiramiz. Zarfi zaman bo'lsin, zarfi makon bo'lsin, harfi jar bo'lsin, albatta bitta fe'lga olib borib boylab qo'yamiz. Agar jumlada fe'l bo'lmasa, bundan keyin fe'l harfi jardan keyin ham kelishi mumkin. Agar fe'l bo'lmasa jumlada, demak taqdirida kana bor ikan deymiz. Ikan so'zi ham kanadan olingan. Bor ikan, yo'q ikan, baribir kana bor ekan. Endi mana buni ismiy jumla ham yoki fe'li jumla ham deyolmaymiz. Shunda shubhi jumla deb aytamiz. Mutaallaqi kanaga bo'lib shubhi jumla deb tarkib qilamiz. Demak, birinchi e'tibor beradigan narsamiz muzorimi, amirmi, shunga qaraymiz. Ana undan keyin fa'il, maf'ul bih qidiramiz. Ism bo'ladigan bo'lsa, mubtado deb xabar qidiramiz.